Vau, qanaqa atir sepasiz? Rosa shirin ekan. E, qanaqa atir, shunaqa tellayman. Kattalar yoshlar ko'rishsin, bir-birini bilishsin deyishuvdi. Shunga dadam ham keluvdilar ko'rishgan. Yaxshimisiz? E, oshnalaringiz bilan kelmas, narda o'ynab o'tirardik. Nimani hidi kelyapti? Qo'lingizni ko'taringchi. Qo'ltiq ham qo'ltiq sho'ri bo'lib qolibdi-yu, kolonka bas beryapti. A, u bu narsa sepib chiqadi uchrashuvga. Yuringlar endi, kelishga kelibsizlar. Sal bezbedroq ekan qizim. Shunga dadam ham biza bilan uchrashuvga chiquvdilar. Xijolat bo'lmayapsizmi? Ketdik, unda aylanamiz. Jiddiy uyalchak ekan a dada. Jichchamas ancha. Shu dadam bekor chiqdimmi deyman-da. Tayyormisiz, qaynota? Namgarchilik bo'lmadimi, dada? Senlar pastda bo'lib ketdi. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Va bo'ldi, bo'ldi. Nimjon ekansizda o'zi ham. Bo'lmasa detskiga chiqdik. Hozir qo'limni tiqaman. Ha, yesanglarchi, endi anqayib turavermasdan. Sizni bir restoran pestoranga olib kirasiz deb o'ylovdik-da. Qanaqa restoran? Qizingiz bilan uchrashuvga o'zingiz moshinlar chiqib oldingiz. Ha, bo'pti, menga qarang, mashina poshinangiz bormi o'zi? Mono bor, mono. Bu quyoshdan saqlaydigan bor. Ha, olaman mashina. Nima mashinam bo'lsa nima bo'pti? Siz shopringiz bo'lamanmi yo sizni olib yuramanmi? Baxtimizga nima aloqasi bor mashinani? E, bezbetlar ham evi bilan-da. Bo'ldi. Senga beradigan qizim yo'q. Tur ketdik. Uff, mashinani ham dami qo'yib yuboribdi qizim. Endi nima qilamiz, dada? Ey, mashinalardan o'rnating. O'zimizniki bo'lsa ham jahon standartlariga javob bera oladi. Yamalarni ko'rmaganday o'tib ketadi. Sizni mashina